Qachon namozni buzish mumkin? Ba'zi paytlarda xufton namozini o'qiyotganimda meni chaqirib qolishadi. Men shunday vaziyatda farz yoki sunnat namozini buzsam bo'ladimi? Bismillahir Rohmanir Rohim. Ushbu masaladagi asl qoida shuki, kishi o'qiy boshlagan farz yoki sunnat namozlarini buzishi joiz emas. Bunda bir qancha holatlar istisno qilinadi. Alloma Shurun Buloli o'zining Nurul Izoh nomli asarida shunday degan: Muhtoj odam og'ir vaziyatda najot istab chaqirishi sababli namoz o'quvchi namozini buzishi vojib bo'ladi. Lekin odatiy holatda ota-onasining chaqirishi bilan namozni buzmaydi. Imom Tahoviy bu gap farzlarga tegishli nafl namozlarda bo'lsa, ota-onasi uning namozda ekanini bilib chaqirsa, javob qaytarmasa, ya'ni namozni buzmasa, zarari yo'q. Agar ota-onasi uni namozdaligini bilmasdan chaqirsa, namozni buzib, javob qaytaradi deganlar. Tug'iladigan bolaning o'lib qolishidan qo'rqsa, doyaga namozni buzishi vojib bo'ladi. Yana namozni buzish joiz bo'lgan o'rinlar quyidagilar. O'zining yoki o'zganing bir dirham, taqriban 80 ming, 100 ming so'mga teng moli o'g'irlansa, qo'ylariga bo'ri hujum qilishidan qo'rqsa va shunga o'xshash holatlarda, ko'r kishi chuqurga tushib ketishidan qo'rqib, uni qutqarish uchun yoki shunga o'xshagan narsalardan qo'rqsa, namozni buzish joiz. Manba: Maraqul Falah kitobi. Vallohu a'lam. O'zbekiston musulmonlari idorasi, fatvo hay'ati.